O'zbekiston gaz eksport qiladi. O'zbekiston oltin eksport qiladi. Eng katta eksport O'zbekiston yoshlarini eksport qiladi. Internetda kuzatayotgan bo'lsalaring, rivojlangan davlat yoshlari, xuddi rivojlangan davlatni odamlari kulguga usta, hunarga usta, sportga usta, hamma narsada usta, mahoratli deb ko'rsatilyapti. Lekin ularga ishon qolmaslik kerak. Bu yolg'on ma'lumotlarga ishonmaslik kerak. Bilasizlarmi nimaga? Chunki eng yaxshi hunarmand ham O'zbekistonda. Eng yaxshi aqliy salohiyatga ega bo'lgan yoshlar ham O'zbekistonda. Eng yaxshi sportchilar ham O'zbekistonda. Qaysi bir soha olsalaring, hammasi O'zbekistonda. Shuni unutmaylik. O'zbekiston jannat makon yurt. O'zbekiston serquyosh yurt. Unda yetilgan mevalar ham sabzavotlar ham eng yaxshi bo'ladi. Unda ulg'ayayotgan qalblar ham eng ulug' bo'ladi. Hamma yonma.